Assalomu alaykum aziz do'stlar. Navbatdagi 176-chi darsimizga xush kelibsiz. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Demak, aziz do'stlar, biz siz bilan birgalikda nazoratchi darslarimizni davom etamiz va albatta o'z natijalaringiz haqida izohlar qoldirib borishni unutmang darslar davomida va kanalimizga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib biz bilan birga ingliz tilini o'rganing. Demak, tarjima qilamiz. Qiz bolaga nisbatan u mamlakatni tark etdi. U tark etdi. She left mamlakatni. Aniq artikl bilan the country. U mamlakatni tark etdi. She left the country. Qiz bolaga nisbatan u baxtli ko'rinmadi. U she ko'rinmadi. Didn't look baxtli happy. U baxtli ko'rinmadi. She didn't look happy. Bu meni qiziqtirmadi. Bu it qiziqtirmadi. Didn't interest meni, me. Bu meni qiziqtirmadi. It didn't interest me. Men juda intensiv ravishda mashq qildim. Men mashq qildim. I trained juda intensiv ravishda. Very intensively. Men juda intensiv ravishda mashq qildim. I trained very intensively. Menimcha, sen haq bo'lgan eding. Ya'ni, men o'ylayman. I think. Sen bo'lgan eding. You were haq, right. Menimcha, sen haq bo'lgan eding. I think you were right. Men shaharda emas edim. Ya'ni men bo'lmagan edim. I wasn't shaharda. Da qo'shimcha sifatida in shahar aniq artikl bilan the city. Men shaharda emas edim. I wasn't in the city. Men uzoqda edim. Ya'ni men bo'lgan edim. I was uzoq away. Men uzoqda edim. I was away. Sen mutlaqo haq eding. Ya'ni sen bo'lgan eding. You were mutlaqo absolutely haq, right. Sen mutlaqo haq eding. You were absolutely right. Men bu ko'chaning nomini unutganman. Men unutganman. I forgot nomini. The name bu ko'chaning of this street. Men bu ko'chaning nomini unutganman. I forgot the name of this street. Sen barcha bu xatolarni tuzatdingmi? Sen did you tuzatdingmi? Correct barcha all bu xatolarni. These mistakes. Sen barcha bu xatolarni tuzatdingmi? Did you correct all these mistakes? Sen qayerga bording? Qayerga? Where sen bording? Did you go? Sen qayerga bording? Where did you go? So'zlarni qaytaramiz. She left the country. She didn't look happy. It didn't interest me. I trained very intensively. I think you were right.
I wasn't in the city, I was away. You were absolutely right. I forgot the name of this street. Did you correct all these mistakes? Where did you go? Devam etmemiz. Tercüme qılamız. Sen nimani eşitdin? Nimani? What? Sen eşitdin? Did you hear? Sen nimani eşitdin? What did you hear? Nega qiz bolaga nisbatan u shunchalik baxtsiz edi? Ya'ni nega? Why? U bo'lgan edi. Was she shunchalik baxtsiz? So unhappy. Nega u shunchalik baxtsiz edi? Why was she so unhappy? Men bu xizmat uchun to'ladim. Men to'ladim. I paid bu xizmat uchun. Uchun for bu this xizmat service. Service. Men bu xizmat uchun to'ladim. I paid for this service. Sen kecha kollejga bordingmi? Sen bordingmi? Did you go kollejga? To college kecha. Yesterday. Sen kecha kollejga bordingmi? Did you go to college yesterday? O'g'il bolaga nisbatan u bunga qiziqmagan. Ya'ni u bo'lmagan. He wasn't qiziqqan. Interested bunga in it. U bunga qiziqmagan. He wasn't interested in it. Bu haddan tashqari qiyin edi. Ya'ni bu bo'lgan edi. It was haddan tashqari qiyin. Too difficult. Bu haddan tashqari qiyin edi. It was too difficult. Nega sen bu taklifni qabul qilding? Nega? Why? Sen qabul qilding, ya'ni sen olding. Did you take bu taklifni? This offer. Nega sen bu taklifni qabul qilding? Why did you take this offer? Nega sen bu barchasini tekshirding? Nega? Why? Sen tekshirding. Did you check bu barchasini? Barcha all bu this. Ya'ni bu barchasi all this. Nega sen bu barchasini tekshirding? Why did you check all this? Bu ajoyib edi. Ya'ni bu bo'lgan edi. It was ajoyib. Wonderful. Bu ajoyib edi. It was wonderful. O'g'il bolaga nisbatan u shifokor bo'lmadi. U bo'lmadi. He didn't become shifokor a doctor. U shifokor bo'lmadi. He didn't become a doctor. So'zlarni qaytaramiz. What did you hear? Why was she so unhappy? I paid for this service. Did you go to college yesterday? He wasn't interested in it. It was too difficult. Why did you take this offer? Why did you check all this? It was wonderful. He didn't become a doctor. Davom etamiz. Tarjima qilamiz.
Bu eng yaxshi mehmonxona edi. Ya'ni bu bo'lgan edi. It was eng yaxshi. The best mehmonxona hotel. Bu eng yaxshi mehmonxona edi. It was the best hotel. Men oynani ochdim. Men ochdim. I opened oynani. The window. Men oynani ochdim. I opened the window. Bu 2000 dollar turar edi. Bu turar edi. It cost 2000 dollar. 2000. $2,000. Bu 2000 dollar turar edi. It cost $2,000. Biz bu haqida gaplashmadik. Biz gaplashmadik. We didn't talk bu haqida about it. Biz bu haqida gaplashmadik. We didn't talk about it. Kim ishdaydi? Ya'ni kim bo'lgan edi? Who was ishda at work? Kim ishdaydi? Who was at work? Menda bu kitob yo'q edi. Menda yo'q edi. I didn't have bu kitob. This book. Menda bu kitob yo'q edi. I didn't have this book. Nega o'g'il bolaga nisbatan u buni aytdi? Nega? Why? U did he aytdi buni? Say it. Nega u buni aytdi? Why did he say it? O'g'il bolaga nisbatan u bu dasturni tavsiya qildi. U tavsiya qildi. He recommended bu dasturni. Bu this dastur program. U bu dasturni tavsiya qildi. He recommended this program. Ishchilar uy qurishdi. Ishchilar aniq artikl bilan the workers qurishdi. Built uy a house. Ishchilar uy qurishdi. The workers built a house. Qiz bolaga nisbatan u bu haqida xavotirlanmadi. U she xavotirlanmadi. Didn't worry bu haqida about it. U bu haqida xavotirlanmadi. She didn't worry about it. So'zlarni qaytaramiz. It was the best hotel. I opened the window. It cost $2,000. We didn't talk about it. Who was at work? I didn't have this book. Why did he say it? He recommended this program. The workers built a house. She didn't worry about it. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Sen qayerda yashashni xohlading? Qayerda? Where sen xohlading? Did you want yashashni to live? Sen qayerda yashashni xohlading? Where did you want to live? Sen bu yubileyni qanday nishonlading? Qanday? How? Sen nishonlading? Did you celebrate bu yubileyni? This anniversary.
Sen bu yubileyni qanday nishonlading? How did you celebrate this anniversary? Sen kecha u yerda edingmi? Ya'ni sen bo'lgan edingmi? Were you u yerda? The kecha yesterday. Sen kecha u yerda edingmi? Were you there yesterday? Men ular bilan rozi bo'lmadim. Men rozi bo'lmadim. I didn't agree ular bilan with them. Men ular bilan rozi bo'lmadim. I didn't agree with them. Men deraza yaqinida turdim. Men turdim yaqinida. I stood near deraza. The window. Men deraza yaqinida turdim. I stood near the window. Men bu dasturni tomosha qilmadim. Men tomosha qilmadim. I didn't watch bu dasturni. This program. Men bu dasturni tomosha qilmadim. I didn't watch this program. Bu juda qiziqarli edi. Ya'ni bu bo'lgan edi. It was juda qiziqarli. Very interesting. Bu juda qiziqarli edi. It was very interesting. Bu sen uchun qiziqarli bo'lgan edimi? Bu bo'lgan edimi? Was it qiziqarli? Interesting sen uchun, for you. Bu sen uchun qiziqarli bo'lgan edimi? Was it interesting for you? Bu men bilan sodir bo'ldi. Bu sodir bo'ldi. It happened men bilan. To me. Bu men bilan sodir bo'ldi. It happened to me. Sen hamma narsani juda yaxshi qilding. Sen qilding. You did hamma narsani. Everything juda yaxshi. Very well. Sen hamma narsani juda yaxshi qilding. You did everything very well. So'zlarni qaytaramiz. Where did you want to live? How did you celebrate this anniversary? Were you there yesterday? I didn't agree with them. I stood near the window. I didn't watch this program. It was very interesting. Was it interesting for you? It happened to me. You did everything very well. Davom etamiz. Tarjima qilamiz. Sen o'z yubileyingni qanday nishonlading? Qanday? How? Sen nishonlading? Did you celebrate o'z yubileyingni? Your anniversary. Sen o'z yubileyingni qanday nishonlading? How did you celebrate your anniversary? Bu haqiqatan ham shunday yaxshi edimi? Ya'ni bu bo'lgan edimi? Was it haqiqatan ham really shunday yaxshi? So good. Bu haqiqatan ham shunday yaxshi edimi? Was it really so good? Sen qiz bolaga nisbatan unga bu nusxani berdingmi? Sen did you berdingmi unga give her bu nusxani?
this copy. Sen unga bu nusxani berdingmi? Did you give her this copy? Sen bu haqda o'yladingmi? Sen o'yladingmi? Did you think bu haqida about it? Sen bu haqda o'yladingmi? Did you think about it? Sen bunu tushundingmi? Sen tushundingmi? Did you understand bunu it? Sen bunu tushundingmi? Did you understand it? Bu seni hayron qoldirdimi? Bu hayron qoldirdimi? Did it surprise seni you? Bu seni hayron qoldirdimi? Did it surprise you? Bu haqiqatan ham g'alati edi. Ya'ni bu bo'lgan edi. It was haqiqatan ham g'alati. Really strange. Bu haqiqatan ham g'alati edi. It was really strange. Ular boy emas edilar. Ya'ni ular bo'lmagan edilar. They weren't boy rich. Ular boy emas edilar. They weren't rich. Shuning davomi. Ular juda kambag'al edilar. Ya'ni ular bo'lgan edilar. They were juda kambag'al. Very poor. Ular juda kambag'al edilar. They were very poor. Bu oson emas edi. Ya'ni bu bo'lmagan edi. It wasn't oson easy. Bu oson emas edi. It wasn't easy. Shuning davomi. Bu juda qiyin edi. Ya'ni bu bo'lgan edi. It was juda qiyin. Very difficult. Bu juda qiyin edi. It was very difficult. Menga bu pul kerak emas edi. Menga kerak emas edi. I didn't need bu pul this money. Menga bu pul kerak emas edi. I didn't need this money. So'zdan qaytaramiz. How did you celebrate your anniversary? Was it really so good? Did you give her this copy? Did you think about it? Did you understand it? Did it surprise you? It was really strange. They weren't rich. They were very poor. It wasn't easy. It was very difficult. I didn't need this money. Aziz do'stlar, barchangizga katta rahmat. Navbatdagi 176-darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.